Dada! Ha, onangni emgin, ha. Kola chiqib ketibdi. Yo'q, onangni 500 so'm, tog'o. Chop. 10 ta olbacham chop. Kola, kola. Dada! O'yla. Ha, O'g'lim kola. Yo'q, bil. E. Yuragim yordi, nech pul biladi, Jobir? Ha. Oylikka beradi-da. 1000 so'mlik sen ko'rmagan ham bo'lsang kerak, man. Давай, sog' bo'l. Dada! Kola ichgim kelyapti. Jobir, kola bormi? Chop bacham, chop, ey tol bacham onasi. Chop. Общий ishlaring законный mi, Jobir? Dada, kola oldim mana. Ha, nech pul berdi bizadan? 100 000. Ha? Ha? 100 000. 100. Chop bacham. Uyami? Yo'q, bu kolani joyiga qo'y bacham, suv olib kel, suv ichamiz. Suv nech pul? 5000. Ha? 5000? Chop bacham. Uyami? Kranni och bacham, krandan suv ichamiz. Nima narx bu? Ey, nima qilyapsizlar? Ha, законный bo'ldi endi bacham. Ha, dada, kola icholmadik, nima ichamiz endi? Endi qasam ichamiz bacham. Nima deb? Qaytib kola ichmaymiz deb. Endi o'zi dada bacha uyga boramizda. Ollak ichgan kolalarimizni eslab, потолок ka tuflab, kinnikka tushirib yotamiz. O'tgan safar man ikkita tushiramiz.